Kokos yog'ining ajoyib xususiyatlaridan foydalanish qadimdan Kleopatra yashab o'tgan davrlardan boshlanadi. Kokos yog'ining foydaliligi tarkibida juda ko'p miqdorda turli turdagi yog'li kislotalarga boy ekanligi hamda tarkibida vitamin A, E, C kabi vitaminlar mavjudligi teri qafaslarini qarish jarayonini sekinlashtirish xususiyatiga ega. Kokos yog'i kokos mevasi shirasidan tayyorlanib, undan foydalanishning 15 xil usuli to'g'risida gaplashamizki, bu ajabtovur yog'ning butun tanamiz uchun foydali bo'luvchi universal vosita ekanligiga iqror bo'lasiz. Birinchi, soch parvarishi uchun kokos yog'i barcha turdagi sochlar uchun to'g'ri keladi. U sochlarni o'zini ham, ildizlarini ham oziqlantirib, namlantiradi. Sochga qo'llashda yog'ni o'zini soch yuvishdan 1 soat oldin surtib qo'yish mumkin yoki boshqa mahsulotlar bilan aralashtirib qo'llash ham mumkin. Masalan, efir moylari, smetana, asal, qatiq bilan birga. Ikkinchi, yuz parvarishi uchun kokos yog'ini yuz kremiga qo'shib foydalanish yoki o'zini yuz terisiga surtib 20-30 daqiqaga mask o'rnida qo'llash ham mumkin. Kokos yog'i yuz terisini namlantiradi, yuzdagi qizarish va yallig'lanishlarni oladi, terini siliqlaydi. Uchinchi, lablar uchun. Agarda sizni labga surtadigan balzam tugab qolgan bo'lsa, bemalol o'rniga kokos yog'idan foydalanishingiz mumkin. U lablarni qurishgan, yorilgan holatlariga qarshi yaxshi natija beradi, hamda lablarga tez singib, o'zidan yog'li iz qoldirmaydi. 4-chi, teri uchun. Kokos yog'idan terini namlantiruvchi hamda oziqlantiruvchi vosita sifatida butun badanga qo'llash mumkin. Bunda dush qabul qilgach moyni surtib 5-10 daqiqadan so'ng yuvib yoki bir martalik salfetka bilan artib olish mumkin. 5-chi, tovon yorilishida. Ilitilgan kokos yog'ini yorilgan tovonlarga surtiladi. Bu jarayonni oyoqlarni illiq vanna qilgach kechga yotish oldidan qo'llaniladi. Bunda oyoqlarga paypoq kiyilib yotiladi. Bu muolajani har kuni kechga qo'llansa yaxshi natija beradi. 6-chi, qazoqqa qarshi. Kokos yog'ini ilitib muntazam massaj harakatlari bilan soch terisiga surtib borilsa, qazoq paydo bo'lishini oldini olinadi. Agar qazoq sochlarda bo'lsa, moyni 2-4 tomchi choy daraxti yog'i bilan aralashtirib surtilsa, qazoqdan xalos bo'linadi. 7-chi, massajda qo'llash. Kokos yog'idan massaj qilish jarayonida ham qo'llash mumkindir. Bunda yog'ni o'zini yoki boshqa efir moylariga aralash holda foydalaniladi. 8-chi, depilyatsiyadan so'ng. Soch soqol olganda depilyatsiyadan so'ng moydan foydalanilsa, yallig'lanish hamda qizarishlarni oldini oladi. Antibakterial xususiyatga egadir. 9-chi, skrab tayyorlash. Kokos yog'i va tuzdan badaningiz uchun skrab tayyorlang. Bunda butun badaningiz go'daklarnikidek yumshoq, mayin holatga keladi. Skrabni haftada 1-2 marta qo'llash mumkin. 10-chi, yuzdagi dog'larga qarshi. Agarda muntazam dog'li yuzlarga moydan surtib borilsa, dog'larni avvaliga kamayib, so'ng yo'qolib ketishiga sabab bo'ladi. Kokos yog'ini pigment dog'larga surting va quyosh nurlaridan himoyalaning. Quyosh nuriga qarshi vositalardan foydalaning. 11-chi, makiyajni ketkazish uchun. Bir choy qoshiq moyni ilitib, yuz sohangizga surtib, makiyajingiz ketkazish uchun foydalaning. Bunda moy yuzdagi kosmetikani ketkazadi, teri teshiklarini tozalaydi. 12-chi, vanna qabul qilishda. Vanna qabul qilishni sevsangiz, suvga bir osh qoshiq kokos yog'idan solib yuboring. Shunda teringiz tortishib, quruqshab qolmaydi. 13-chi, tish va og'iz bo'shlig'i uchun. Ertalabda tish yuvmasdan oldin bir choy qoshiq kokos yog'ini olib, og'zingizda 5-10 daqiqa ushlab turing. Bu muolaja og'iz bo'shlig'idagi mikrob va toksinlarni o'ldirib, og'iz bo'shlig'ini yaxshi tozalaydi. Kariyesni oldini oladi, tishlardagi cho'kinmalardan xalos bo'lishda yordam beradi. 14-chi, ko'z osti parvarishi uchun. Kokos yog'ini 2 dona paxtali diskga yaxshilab surtib, ko'z osti sohasiga qo'yilsa, bu soha uchun to'g'ri keluvchi ajoyib maska hosil bo'ladi. Moy ko'z ostidagi mayda ajinlarni siliqlaydi hamda ko'z salqishini bartaraf qiladi. 15-chi, teridagi tirnalish yaralarda, kuyishda kokos yog'ini surtilsa, yaralar yiringlamaydi, tez bitadi, infeksiya tushishiga qarshilik qiladi.
Azizlar, ishoning, kokos yog'i xonadoningizda sizga eng yaqin yordamchiga aylanadi. Muhtaram obunachilar, video yoqqan bo'lsa like bosib bizni xursand qiling. Obuna bo'lib biz bilan birga bo'ling. Keyingi videolarda uchrashguncha omon bo'ling.